Yak handa one o. Ona daladan uyga kim keldi? Qishloqdan qarindoshlarimiz kelgan. Qishloqdan kim kelsa bizaniki keladi ya. Voy, bor so'rash. Mani uyda yo'q din. Ibi, Akbar shoh ko'rinmayapti. Ona! To'g'risimi, to'g'ri tirik. Ibi, bacham! Enang ovqat bermayaptimi senga? Ozib ketganingni qara. Yaxshimisizlar, xola? Sir bo'lmasa necha kunga keldinglar? Bir oyga. 3-4 kungada. A bu eshik tepasiga 5 yulduz ilib qo'ysak bo'lar ekan, a? Tekin mehmonxona. Meni qachon shahar aylantirasiz? Hali san dardisarni shahar ham aylantirish kerakmi? Ona, o'g'illarim mani xonamda yotmasin. Nima, men bilan adangni o'rtasida yotsin. Bor, tez joy solib ber. Xo'p. Qo'porimga qurra yotmayman. Mana bizning safarim tugadi. Ye xudoga. Ha, bir ikki kun qolsanglar bo'lardi. Qo'ymading, jiyan, ha yana bir ikki kun qolamiz. Man podyezdda yotaman.